Oh, bu Avrora geldi mana bugun mahoratlarini ko'ramiz mana. Buni yeb ko'rmagan odam bilmaydi baribir. Yeb ko'rma, hozir mana buni haligi ifor hidi borki azizlar, juda ham zo'r tortyapti. Ko'p mana videolar joylayapmiz. Mana Toshloq shaharchasida Gulro'da bo'ldik mehmonda. Mana Nesirkada ko'p bo'lamiz. Mana bugun Abror akamni xonadonlarida mana mehmondamiz. Ukam Jahongir Abror akamni o'zi zo'r inson. To'y qiyalarda xizmatga kelib juda ham aka-uka bo'lib qoldik, qiyomatli zo'r qadrdon bo'ldik. Mana hozir baliqni mana tandirda bo'diqopga baliq deyiladi, домашний. Zo'r. Bu qo'l bola baliq tutib kelingan, sotib olinmagan. Mana ta'mi hozir o'ziga tortyapti buni hidi. Gap bo'lishi mumkin emas. Azizlar, bundan so'ng Xudo xohlasa shashlik baliqlarga ham harakat qilamiz. Iloji boricha mana ko'rsatib qo'ying. Baliqni gap bo'lishi mumkin emas. Davrani to'g'ri o'tirishi zo'r mana Abror akamnikida bo'lyapti bugun. Bugun Abror akam boshlanishi bu Xudo xohlasa. Hali ko'lli bo'yga chiqib qayerlarda ham yuramiz. Ularda ham syomka qilishga harakat qilamiz. Azizlar, kelinglar birgalikda balig'i ta'midan bahra olamiz. Hammaga omad, kuzatishda davom etinglar. Hammaga yoqimli ishtaha. Gap bo'lishi mumkin emas.